Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Bugun sizlar uchun mana shu Anhor bo'yida quriladigan Seul Mun magazinlarini shularni ko'rsatib o'taman. Mana bu shu Anhor bo'yiga magazinlar tushar ekan. Mana shu oxiriga borguncha magazinlar bo'lar ekan. Mana bu tepadagilar esa bunisi mehmonxona, narginisi Seulski domlar. Manzara juda ajoyib. Havo aynayapti, yana qaytyapti. Mana yaqinroq borib ko'rsatish ilojisi yo'q. Atrofini o'rab to'sishib qo'yibdi, shuning uchun. Bu qurilayotgan binolar qayerda deb aytishingiz mumkin. Bu Toshkent shahar. Mana bu mostning ustida turibman mana. Bu taraf xalqlar do'stligiga chiqadi. Bu yer besh yog'och deyiladi. Mana bu taraf esa mana oldida next bor. Ko'rishlar mumkin. Next joylashgan. Bu taraf bo'lsa Pedinstga chiqadi, aeroport tarafga yursa bo'ladi, Rakat mahalla. Shu taraflarga chiqadi. Mana bu, mana shu qurilayotgan Seul Mun korporatsiyami, nima bu, qanaqadir kompaniya. Mana shu ariq bo'yiga oldin ariq bo'yida chollar bo'lardi, hozir ariq bo'yiga magazinlar quryapti. Mana ko'rishinglar mumkin qanaqa holatda qurilishi maketini rasmini chiqarib qo'yibdi. Buni ham mana shu Tashkent City'da qurgan kompaniya quryapti ekan. O'tgan safar Tashkent City'da ichiga kirib ko'rganimda ko'rsatishmagan edi mana. Ko'rishinglar mumkin bemalol. Xuddi shunaqa 3 qavatlik Seul Mun mana shu buni ham mana shu Dream City quryapti ekan. Seul Mun qilib nom qo'yib qo'yishibdi. Mana ko'rishinglar mumkin. Bu o'sha Seul domlari, Baynan Minal ko'chasi bu tarafi. Toshkent, I love you deb qo'yibdi mana. Azizlar, bilmaganlar uchun ko'pchilik Yakkasaroy hokimiyatini bilmaydi. Mana shu Yakkasaroy hokimiyati bo'ladi. Mana shu mostni oldida shu joyga yaqin nextni yonboshida Yakkasaroy hokimiyati joylashgan. Endi aksariyat odamlar bilmaydi. Mana men next tarafga qarab kelyapman. Mana ko'rishinglar mumkin Yakkasaroy hokimiyati. Bu ketayotgan tarafim ana shu aeroport tarafga chiqadi. Ana next торговый center joylashgan. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana shu next торговый центри шаҳар марказида ҳозир mana пик бошланган. Масалан 6 дан ўтди, 6:30 бўлди. Ҳама жой пробка, пик бўлиб ётибди. Mana кириш жойи next. Meni ishxonamga juda yaqin, shu atrofda joylashgan meni ham ishxonam. Shu ishxonamdan chiqib, o'zimga qiziqarli bo'lgani uchun shu video roliklarni olib yuraman. Yana bir eslatma, azizlar, ko'pchilik Ice City qayerda deb so'raydi. Mana Ice City next ni yonida joylashgan. Ana bu next bo'lsa
Ana Karzinka ichida. Next va shu Ice City. Mana shuni orqa tarafi. Bu Ice City Bobur ko'chasida joylashgan. Ulitsa Bobur. Mana shu joyda. Agar kimdir bilmagan bo'lsa, qanaqadir ma'lumot ulashgan bo'lsam, bundan xursandman. Ko'pchilik so'raydi, Ice City qayerda, qayerda deb. Shuning uchun eslatma. Azizlar, Toshkent shaharida bir ajoyib avtomobil ko'rib qoldim. Mana kim qiziqadi bunaqa avtomobilga? Rasvoqli. Ana azizlar, shunaqa avtomobil kim ko'rgan Toshkentda? Juda ham ajoyib Chevrolet Camaro bo'lsa kerak. Adashmasam shunaqa. Oldiga borib o'tirmadim. Shunaqa azizlar, bu ko'cha Bobur ko'chasi. Ulitsa Bobur. Azizlar, kim yoqtiradi mana bunaqa suvenirlar? Ajoyibligini qaranglar ana. Juda ham ajoyib suvenirlar. Klassikiy uslubdagi suvenirlar. Juda ajoyib. Magazin Graf ekan. Graf magazin ekan. Azizlar, o'rta joyda stadion joylashgan. Bu bizni ham ishxona kelib o'ynaydi bu yerda. Hey, salomat bo'ling, qalaysiz? Charchash yo'qmi? Ha, ishxonamda bolalar ko'rib qoldi. So'rashyapti, video qachon chiqadi deb. Mana endi o'zimiz o'ynaydigan stadionni ham olib qo'yaman, ko'rishadi endi. Azizlar, mana shu Bobur ulitsa, mana bu Rakat mahalla bo'ladi. Rakat mahallaga kirish. Yana ko'pchilik so'raydi. Universitet, pedagogik universitet qayerda? Mana bu hozir Alisher Navoiy nomli davlat universiteti bo'lib qolgan. Mana ko'rishingizlar mumkin. Bu yerda avtomobillar ko'p ham qo'yib yubora olmaydi. Mana bu eski ped universitet deyiladi. Gullar bilan bezatilgan. Ana shu bobomiz Alisher Navoiy universiteti. Mana shu yerda til va adabiyot universiteti deyiladi. Bu universitet joylashgan joy mana bu Bobur ko'cha, Boburshox ko'chasi mana bu taraf. Va bu to'g'ridagi Rakat mahalla deyiladi. Bu tarafga aeroportga ketadigan joy. Bu taraf Dujba Narodov Xalqlar do'stligi saroyiga chiqadigan taraf va mana bu mashinalar chiqayotgan ko'cha. Nizomiy nomlimi? Nizomiy ko'chasimi? Shunaqa bu yerda qator bir taniqli kafe, restoranlar bor, Jumanji, yana bir qanaqadir boshqacha bir taniqli kafelar bor. Mana shu ped universitet hisoblanadi. Endi bu eski nomi pedagogisi, hozir ana shu Toshkent davlat til va adabiyot universiteti qilib qo'ygan. Ana azizlar, Alisher Navoiy haykali qayerda joylashgan desanglar, ana shu til va adabiyot universiteti oldida.
nomi. Qanaqa qilib ko'rsatamiz? Mana Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat tili va adabiyot universiteti.